Hammaga salom. Bugungi sizlarga taqdimot qilmoqchi bo'lgan mavzuimiz bolalarda og'irlik darajasini baholash. Bu mavzu oddiy ko'ringani bilan juda ham ko'p holatlarda bu standartlarga ko'pincha amal qilinmaydi. Qabulxonaga keltirilgan bemor bola to'g'risida qanday qilib saralash kerak, qanday qilib birinchi o'rinda tavsiyalar ishlab chiqilgan, lekin ming afsuski bu narsaga ko'pincha holatlarda rioya qilmaymiz. Xususan bizda ham bu narsada juda ham ko'plab xatoliklar bo'ladi. Vrachlarimiz qiynaladi, tibbiyot xodimlari qiynaladi. Keraksiz reanimatolog chaqiruvlari vujudga keladi. Shuni bir qadam qilib bosqichma-bosqich mufassal o'rganib chiqmoqchimiz va tavsiya qilamiz. Bu narsani ma'ruza katta bo'lib ketmasligi uchun bosqichma-bosqich qilib bo'lib-bo'lib taqdim qilishga qaror qildik. Bugungi video taqdimotimiz demak bolalarning og'irlik darajasini baholashga bag'ishlangan. Taqdimot tayyorlashda albatta Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti UNICEF tavsiyalari va qo'llanmalaridan foydalandik. Holatni baholash, og'irlik darajasini baholash degan terminlar o'z ma'nosini beradi. Holatni baholash deganda demak shoshilinch pediatriyada holatni baholash hayotiy funksiyalarning dekompensatsiya belgilarini, ya'ni nafas, qon aylanishi, markaziy asab tizimi funksiyalarini baholash bilan amalga oshiriladi. Bemorning og'irlik darajasi bu demak organizmning alohida hayotiy muhim tizimlarini integral, ya'ni bir-biriga qo'shimcha holatda, qo'shilgan holatda, jamlangan holatda baholashga aytiladi. Bemorning og'irlik darajasini baholashdan maqsad sanab o'tilgan har bir tizimni umumiy qabul qilingan mezonlar orqali baholash. Mezonlar sifatida juda ham ko'p pediatriyada shkalalar bor. Ushbu shkalalardan ming afsuski foydalanmaymiz. Juda ham foydali shkalalar, hozir shkalalarda eng zarurlari va ishlatilishi lozim bo'lganlarini ko'rib chiqamiz. Shkalalar to'g'risida, ularni tarkibiy qismlari to'g'risida alohida ma'ruza tayyorlash niyatimiz bor. Bemorning umumiy holatini baholash shkalalaridan 4 tasi biz uchun juda ham qo'l keladi. Bular birinchisi prizm. Prizm demak pediatriyada letal oqibatlar xavfini oldindan aniqlash. Pediatric risk of mortality. Bu prizm uchinchisi chiqqan, ikkinchisi bor. Keyingisi DORA, bu demak xavfni dinamik objektiv baholash. Uchinchisi bu pilot. Pediatriyada a'zolar disfunksiyasini baholashning logistik tizimi va oxirgisi PIM, Pediatric Index of Mortality. Letal oqibatlar indeksi. Demak biz shu baholashimiz orqali letal oqibat foizi qancha bo'lishini oldindan bilishimiz mumkin. Buning uchun juda ham katta asbob-uskunalar kerak bo'lmaydi. Shu ball tizimida o'lchanadi va foizga chiqariladi. Unga qarab turib ustuvorligi bemorni birinchi o'rinda ko'rish kerakmi yoki navbatda turishi mumkin, bu narsani hal qilish mumkin bo'ladi. Bemor holatini sifatli baholash. Mana juda ham ko'p kasallik tarixlarida tibbiy hujjatlarni yuritayotganimizda bemorning holati to'g'risida juda ham ko'p umumiy ahvoli qoniqarli, o'ta og'ir, o'rta og'ir, nisbatan og'ir degan so'zlar keladi. Bemorning holatini sifatli baholash asosan 5ta bo'ladi har doim va har qanday bemor. Bu birinchisi qoniqarli, demak umumiy ahvoli qoniqarli deb qo'ysak to'g'ri bo'ladi. Hushi aniq, hayotiy muhim a'zolar funksiyasi buzilmagan bo'lsa qoniqarli qo'yamiz.
o'rta og'ir darajada, hushi aniq yoki nisbatan karaxt, hayotiy muhim a'zolar funksiyasi sezilarsiz buzilgan bo'lsa, o'rtacha og'irlikda deb qo'yishimiz mumkin. Og'ir degan baho bu hushi og'ir karaxtlik yoki sopor holatida, nafas yoki yurak qon tomir tizimlarida sezilarli buzilishlar mavjud. Keyingisi o'ta og'ir, o'rtacha yoki chuqur koma, nafas yoki yurak qon tomir tizimida chuqur buzilishlar mavjud bo'lsa, o'ta og'ir qo'yamiz. Va oxirgisi bu terminal holat, chuqur koma, miya o'zagi funksiyalarining buzilish belgilari va vital funksiyalarining chuqur buzilishi, ya'ni hayotiy funksiyalarining chuqur buzilishi bo'lganda terminal holat deb aytamiz. Terminal holat bosqichlari bizga ma'lum, bu predagoniya, agoniya va klinik o'lim hisoblanadi. Demak, bu slayddan ko'rinib turibdiki, bemorning holati nisbatan og'ir, dinamikada o'zgarishsiz va hokazo, haligi yangi o'ylab topilgan terminlar qo'yilishi kerak emas. Mana shu mezonlar bo'yicha qo'yilish tavsiya qilamiz va to'g'ri bo'ladi. Yangi muammoimiz bu tibbiy saralash yoki arab adabiyotlarida triyaj deb aytiladi, ruschasiga sortirovka. Qanday sortirovka qilinadi? Endi bu qabulxona bo'limida bemorlar oqimi kirib kelayotgan, yotqizilayotgan, keltirilayotgan bemorlarda qaysi birini birinchi o'rinda ko'rishimiz kerak, qaysi biriga birinchi o'rinda e'tibor berishimiz kerak, qaysi biri kutib turishi mumkin. Odatda bemorlar hammasi o'zlarini og'ir deb hisoblaydi bolalarini va birinchi o'rinda ko'rishni talab qilishadi. Lekin bizda buning uchun bunga ham shu baholash orqali biz bu bemor bolalarni saralab olishimiz mumkin. Saralash asosan bu barcha kelayotgan bolalarni ularda shoshilinch belgilar bor yoki yo'qligiga qarab, ustuvor belgilar bor yoki yo'qligiga qarab va shoshilinch bo'lmagan holatlarga qarab turib bo'lishimiz mumkin. Demak, 3ta bosqichda amalga oshiriladi. Butunjahon sog'liqni saqlash tizimi, Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasi bo'yicha sertifikatga qilish biz O'zbekistonda tatbiq qilingan. Qabulxonalarda ko'p qabulxonalarda lentachalar, qizil, sariq, yashil lentachalarni bolalarni qo'liga bog'lab qo'yish orqali buni o'rta tibbiyot xodimi amalga oshiradi, triyaj hamshirasi. Yoki bo'lmasam kartochkalar. Demak, shu bemorlarga shu kartochkalarni ota-onasiga beriladi. Qanday holatda bo'lsa ham qizil kartochkali yoki qizil lentali bolalar birinchi o'rinda ko'rishga muhtoj bo'ladi va ularga yordam ko'rsatish zarur bo'ladi. Shoshilinch belgilari bo'lgan bolalarga zudlik bilan davolash talab qilinadi. E'tibor yoki kuzatuv emas, albatta davolash talab qilinadi. Ustuvor belgilari bor bemor bolalarda shoshilinch e'tibor va tekshirishni talab qiladi. Shoshilinch bo'lmagan holatlar, demak, bu navbat kutib turishi mumkin bo'lgan holatlar, hozir qanaqa bu belgilar qanday qilib baholashimiz to'g'risida aytib o'tamiz. Demak, saralash bu barcha kelayotgan bolalarda shoshilinch, ustuvor, shoshilinch bo'lmagan holatlarni aniqlash, ular bor yoki yo'qligini tez baholashga aytiladi. Endi keyingi muammoimiz qachon, qayerda va kim tomonidan amalga oshiriladi bu narsa? Qachon amalga oshiriladi? Demak, ro'yxatga olish va boshqa muolajalardan oldin qabul bo'limiga kelishi bilan darhol, demak, eshigidan kirishi bilan bolani baholashimiz kerak bo'ladi. Qayerda? Ko'pincha bu qabul bo'limida va palatalarda. Bemorga chaqirilganda palatada bo'lgan bolaga qaraladi. Keyin kim amalga oshiradi buni? Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra barcha shifokorlar va o'rta tibbiyot xodimlari amalga oshiradi. Bundan tashqari shifoxonaning tibbiy personali bo'lmagan shaxslar ham saralashni bilishi, shoshilinch holatdagi bolalarni qayerga yuborishni bilishi shart. Juda ham muhim bo'lgan narsa, o'rtada kushetka yoki kravat joylashgan, shoshilinch yordam uchun minimal dori vositalari va jihozlar bilan ta'minlangan alohida xona bo'lishi shart. Chunki shu o'rtada bo'lishi ham ahamiyatga ega, atrofda
turib yordam ko'rsatish imkoniyati bo'lishi kerak. Qabulxonada hamma bemorlar kirib olgan bo'lish kerak emas, alohida xonada ko'rilish kerak. Ayniqsa shoshilinch belgili bolalar darhol shu xonaga olib kiriladi, minimal yordam ko'rsatib, undan keyin mutaxassislar tekshiruvlar chaqirilishi mumkin, bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Har qanday bolani baholash bosqichlari, endi mana keldik, qanaqa bosqichlardan iborat. Bu demek, bu bosqichlarni aytib o'tdim, birma-bir ko'rib chiqamiz. Birinchi bosqich, demak, umumiy baholash, ya'ni kirib kelishi bilan ostonadan baholash deymiz. Bu vital funksiyalar, ya'ni hayotiy funksiyalar kompensatsiyasi yoki dekompensatsiyasi borligini bilish, reanimatsion choralar zarurati bor yoki yo'qligini aniqlash bu birinchi bosqichning asosiy maqsadi hisoblanadi. Bu bosqichda nimalar baholanadi? Birinchi o'rinda nafas, qon aylanishi va bemorning bolaning hushi. Bolalarda ko'pincha kritik holatlar nafas buzilishlari bilan boshlanadi, shuning uchun nafas buzilishlari birinchi o'rinda baholanishi kerak. Qanday qilib baholaymiz? Demak, bu ko'rish orqali vizual amalga oshiriladi va bunga 30-40 sekunddan oshiq vaqt ketmaydi. Nafas buzilishlari bor bemor bolalar distansiyada turgan holatda masofadan turib aniqlashimiz mumkin. Ko'rib, eshitib bilishimiz mumkin. Keyingi bosqich bu birlamchi ko'ruv bosqichi yoki birlamchi baholash bosqichi. Qabul bo'limida minimal zaruriy tekshirishlar bilan amalga oshiriladi. Bundan maqsad og'irlik darajasini baholash va bemorni yo'naltirish. Bu ko'p adabiyotlarda, Rossiya Federatsiyasi adabiyotlarida va g'arb adabiyotlarida marshrutizatsiya deb yuritiladi. Demak, qayoqqa yo'naltirishimizni aniqlash uchun obyektiv hayotiy funksiyalarni, a'zo va tizimlar holatini zaruriy minimal tekshirish orqali baholash bu maqsad qilib belgilangan. Nima baholanadi? Bu bosqichda demak, bu yerda shkala keltiriladi. ABCDE bo'yicha obyektiv tekshirish. Asl demak, bu nafas yo'llarini o'tkazuvchanligi, B'si nafas olishi, C'si qon aylanishi, D'si neurologik status, E'si tashqi ko'rinish va boshdan oyoqqacha ko'rish baholanadi va bu nimani baholaymiz degan savolimizga javob beradi. Bu bosqichdagi ABCDE algoritmi. Bir narsani e'tibor qaratishni xohlardim. ABCDE algoritmi biz doim aytib o'tgan safar alifbosini algoritmi emas. Bu baholashdagi algoritm hisoblanadi. Qanday qilib baholaymiz? Fizikal tekshiruv orqali, obyektiv ko'ruv orqali tekshiramiz. Va bunga 1 minutdan 5 minutgacha vaqt talab qilinadi. Undan ortib ketish kerak emas. 3-chi bosqich bu ikkilamchi ko'ruv yoki ikkilamchi baholash. Ana undan keyin shikoyatlari, kasallikni sababi, uni anamnezini o'rganish bu bosqichda maqsad xuddi shu ma'lumotlar to'g'risida axborot yig'ish. Bunda nimani baholaymiz? Bunda ham bitta algoritm bor, bu sample bo'yicha, ya'ni bu sample degani ham qisqartmasiz ularda keyingi bosqichlarda keyingi taqdimot slaydlarida ko'rib o'tamiz. Shikoyatlarni o'rganamiz va anamnez yig'amiz. Bu qanday baholanadi? Bu demak, muloqot orqali ota-onasidan yoki qarovchidan yoki olib kelgan odamdan verbal muloqot orqali amalga oshiriladi va bu 5 minutdan ortiq bo'lmagan muddat ketishi kerak. Keyingi 4-chi bosqich bu uchlamchi ko'ruv yoki baholash. Chuqurlashgan shifokor va paraklinik tekshiruvlar. Chuqurlashgan shifokor ko'rovi va paraklinik tekshiruvlar. Bunda endi biz maqsadimiz tashxis qo'yamiz, kasallik sabablarini har tomonlama o'rganamiz. Nimani baholaymiz? Chuqurlashtirilgan fizikal ko'ruv natijalarini, laborator tekshirish natijalarini, asbob-uskunalar yordamidagi tekshiruv natijalarini baholaymiz. Qanday baholaymiz? Bu demak, fizikal ko'ruv, laborator, asbob-uskunalar natijalarini ular orqali tekshirish natijalarini baholaymiz. Bunda bu 1 soatgacha bo'lishi mumkin, chunki shoshilinch belgilar bo'lmagan bolalarda bo'ladi. Standart algoritm. Bolani tekshirishning, bemor bolani tekshirishning standart algoritmi, ya'ni baholash algoritmi. Tez audiovizual tekshiruv. Bu demak, PAT
Pediatric Assessment Triangle bu baholash üç burchagi orqali baholaymiz. Tashqi ko'rinishi, nafas ishi, qon aylanishini birinchi o'rinda va birinchi sekundlarda bajarilishi kerak. Keyingisi holatni birlamchi baholash, hozirgi jadvaldagi ABCD algoritmi bo'yicha tez baholaymizda ushbu bosqich hayotiy muhim a'zolar faoliyatini baholash va puls oksimetriyani o'z ichiga oladi. İkinci tartıptaki tekşiru, aytib o'tdim, sample algoritmi bo'yicha kasallik tarixini aniqlashtirish ve boshdan oyoqqacha to'liq fizikal tekşiru. Üçüncü tartıptaki tekşiru var, laborator, rentgenologik ve başka asbob uskunalar yordamini tekşirish. Davolash uchun kerak bo'lgan boshqa qo'shimcha testlar, tekshiruvlar mutaxassislarga chaqiriladi. Men afsuski, ko'pincha shoshilinch holatlarda taktik va davolash diagnostik xatolar shu birinchi va ikkinchi bosqichlarni tushib qolishi bilan bog'liq bo'ladi. Ko'pincha ustuvor belgili yoki shoshilinch belgili bolalar navbatda turib qoladi-da ahvoli juda ham og'irlashgandan keyin to'polon boshlanadi va reanimatsiya bo'limiga juda ham vahima bilan olib kiriladi. Bu sortirovkani, ya'ni triajni noto'g'ri amalga oshirilganligi uchun. Mana shoshilinch yoki ustuvor belgili bolalar navbat kutib turadi-da biz ahvoli yengil, navbat kutib turishi mumkin bo'lgan bolalarni birinchi o'rinda ko'ramiz. Natijada o'zi og'ir keltirilgan bolaning ahvoli yana ham og'irlashadi. Chunki ota-onalar siz bilan bizga o'xshab bunaqa standartga amal qilib baholay olmaydi. Endi birinchi bosqichda ko'rib chiqamizda shu bilan bugungi ma'ruzamizni to'xtatamiz chunki taqdimotimiz hajm jihatidan ortib ketadi. Birinchi bosqich demak ota-onadan baholash bu bosqichda baholash uch burchagidan foydalanamiz deb aytdik. Ya'ni tez audiovizual tekshiruv, tashqi ko'rinishi, nafas ishi, qon aylanishi birinchi sekundlarda bajarilishi kerak. Buni sxematik jihatdan uch burchakka soladigan bo'lsak, mana bu uch burchak shaklida. Xo'p, tashqi ko'rinishi, nafas va qon aylanishi. Bu ham ABS tizimida, lekin bu safarning algoritmi emas. Appearance ya'ni hushi saqlanganmi yo saqlangan bo'lsa u qay darajada saqlangan? Teri rangi odatdagidaymi yo'qmi? Jarohatlar bormi? Patologik elementlar bormi? Talvasa bormi? Bu tashqi ko'rinish. Bundan tashqari nigohi bor, nigohi qanaqa? Bular ham tashqi ko'rinishni sekundlarda baholashimiz mumkin ko'rish orqali. Nafas tizimini baholashda nafas yo'llari o'tkazuvchanligi erkinmi, erkin emasmi? Nafas olayaptimi o'zi bola? Nafas adekvatmi? Stridor yoki boshqa nafas shovqinlari yoki sianoz bormi yoki yo'qmi? Ko'krak qafasi ekskursiyasi yetarlimi? Ekskursiya simmetrikmi? Himoya reflekslari ko'pincha yo'tal saqlanganmi yoki yo'qmi? Bu narsalarni baholashimiz kerak bo'ladi. Endi uchinchi burchagimiz bu circulation, ya'ni qon aylanishi. Gemodinamik buzilishlar bormi? Bor bo'lsa va u nima bilan namoyon bo'lmoqda. Bu bosqichda gemodinamik buzilishlar qay darajada? Bu reanimatsion yordam zarurmi yoki yo'qmi? Buni ham xuddi shu baholashimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi sekundlarda reanimatsion choralar zarur yoki yo'qligini qon aylanishining buzilish belgilarida ko'rishimiz mumkin. Keyingisi umumiy ko'rinishni baholash, ya'ni aytib o'tdik, birinchi aytib o'tganimizdan tashqari mushak tonusi, murojaat va tinchlantirish reaksiyasi qanaqa, yuz ifodasi, nutqi, chinqirishi, yig'lashi qanaqa ko'rinishdi. Bu demak A etapda nafas ishi, nafas ishini kuchayishi, masalan burun kataklarini kengayishi, ko'krak qafasini tortilishi, retraksiyasi, nafas harakatlarini sustligi yoki yo'qligi, buzilgan nafas shovqinlari bormi yoki yo'qligi, ekspirator xirillashlar bor, hushtak simon nafas va boshqa shovqinlar bor yoki yo'qligini baholaymiz. Qon aylanishida oqarish, terini marmar simon tusga kirishi, qon ketish, ko'karish, sianozlar baholanadi. Demak, tashqi ko'rinishga keladigan bo'lsak, buni aytib o'tdik. Patologik elementlar talvasa bor yoki yo'qligi. Demak, tashqi
ko'rinish orqali biz ko'rishimiz mumkin. Mana bolani tashqi ko'rganimizda talvasa bor yoki yo'qligi tonusi qanaqa, mana bu balada bemalol baholay olishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam yig'isi qanaqa? Qanday ahvolda? Mana bu yerda demak respirator buzilishlar bor yoki yo'qligi. Yig'lashi, nafas olishi qiyinlashi. Bunda ham tashqi ko'rish orqali bemalol baholashimiz mumkin. Keyingisi demak nafas. Ne baholash? Nafas baholashda aytib o'tgandan tashqari majburiy holat bor yoki yo'qligi retraksiyani baholashimiz mumkin. Mana bu holatda ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsa mana bu bola da hozir mana hushi yo'q, tashqi ko'rinishimiz tashqi ko'ringanida biz berayotgan narsa mana bu ichkariga tortilishi bo'z joylarini, ko'krak qafasi retraksiyasi. Mana bu videoda bemalol aks ettirilgan va ko'rishimiz mumkin. Bu bunaqa bemorlarni doim ko'ramiz, lekin ming afsuski baholay olmaydi. Keyingi uchburchagimizni bosqichi bu S bosqich, bu gemodinamik buzilishlar bor yoki u nima bilan namoyon bo'ladi. Demak mana bu slaydda ko'rayotganimiz marmarsimon, terini rangi oqargan yoki tsianoz, akatsianoz va boshqalar. Va bundan tashqari periferik qon aylanishini baholashimiz uchun bosib ko'rib test o'tkazamiz. Kattaroq bolalarda tirnoq bosib ko'riladi. Kichkina bolalarda, o'rta yoshli bolalarda tovon bosib ko'riladi va bu oqarish oq dog' simptomi deb yuritiladi. Bu sekundlarda yana qaytib pushti rangga o'zini odatiy rangiga kirish kerak. Agar bu oq dog' uzoq vaqt qoladigan bo'lsa, demak periferik qon aylanish buzilganligidan dalolat beradi. Shu yerda birinchi bosqichimizni tugatamiz. Keyingi bosqichimiz ikkinchi bosqich, bu birlamchi ko'ruv, birlamchi baholashga bag'ishlangan bo'ladi. Buni keyingi ma'ruzamizni keyingi qismida aytib o'tamiz. Bu qismigacha bo'lgan savollar bo'lsa, tushunmovchiliklar bo'lsa, izoh qoldirishingizlar so'raladi va bunga yozma ravishda javob beramiz. Hammaga rahmat.